Vaktim yok men okuyapman. Meni bolsa qurchog'im xohlamayapti. Ha, nimaga xohlamasa ekan, xohlaydi, juda xohlaydi. Qurchog'im, qurchog'imdan qochib ketdi. Qiynab qo'yasan. Obbo, jimsaylarchi. Bermayapti. Qolagini yirtib yubordi. Yaqinroq kelsanglar sizlarga ertay aytib beraman. Trikati va trikata. Sho'rlik trikatiga qiyin edi. Uning 12 ta o'g'li bo'lib, hammasi sho'x, to'polonchi, shumtaka bo'lib o'sayotgan edi. Ular goh daraxtga tirmashib chiqib ketishar, goh tepalikdan qorinlarda sirpanchoq otib tushishar, goh devordan xatlar yo anhordan kechib o'tishardi. Oyi, ishtonim yirtilib qoldi. Mening bitta paypog'im yo'q. Bariyam ketdi. O'zingni ko'ylaging teshik. Trikati bolalarni uxlashga yotqizguncha ham bo'lari bo'lar ekan. Voy bola tushmagurlari, axir sizlarga ertaga nima kiydiraman? Paypolaringni yarimi yo'qolgan, ishtonni ko'ylaklarni ko'p tikonlarga, daraxtlarga ilinib yirtilgan. Ularni qachon izlab topaman, qachon tikaman? Trikati shiftga qarabdi. U yerda o'rgimchaklar rosa in qurib tashlashgan edi. Bu yaramaslarni kasrga uyimni ham yig'ishtira olmayman. O'rgimchaklar juda ko'payib ketishdi. Men yamoq yamash bilan, ular in qurish bilan ovora. Shoshmanglar, hali hammalaringni supurgi bilan gumdon qilaman. Berdiyapman. Voy Trikati oyi, siz yaxshisi bizdan yordam so'rang. Bizga o'xshagan mohir to'quvchilar uchun bu ish hech gap emas. Biz sizga bir jajji qizni yordamga beramiz. O'zimiz unga mador bo'lib turamiz. Uning oti Trikata. Trikati tushkur yapman deb o'ylabdi. Shu payt uning ko'ziga qo'li-qo'liga tegmay paypoq to'qiyotgan jajji qizaloq ko'rinibdi. U havas qiladigan darajada o'ta mohirlik bilan ishlardi. Sen juda chevar ekansan, Trikata. Ish boshlaganingga yarim soat bo'lgani yo'q-u, halitdan paypoq tayyor bo'lib qoldi-ya. Trikati oyi, iltimos menga xalaqit qilmang, bo'lmasa hisobdan adashib ketaman. Paypoqni tovonini to'qish nozik ish. Tayyor paypoq yerga tushibdi. Trikati bo'lsa, unga qayrilib ham qaramay yangi paypoqni to'qishga kirishibdi. Voy toba, bir marta ham xato qilmadi. Bitta ham tugun yechilmadi-ya. Iltimos, bir pas gapirmay turing, bo'lmasa bugun 12 juft paypoqni to'qib ulgura olmayman. Voy o'lmasam, 12 juft, bechora qizcha. Trikati oyi, siz yaxshisi yotib uxlang, men tinchgina ishlay. Ertaga vaqtli turishingiz kerak. Ukalarim bilan birga qo'yni junini olgani, qanob o'rganib borasiz. Keyin menga ip yigirib berishingiz kerak bo'ladi. Ha, demak, to'pdagi ipim tamom bo'lib qoladi. 12 aka-uka ertalab ko'zini ochib qarasa, har bir kravatda bir juftdan issiq jun paypoq turganmish. Bola qolinglar bolalar, nonushta tayyor. Agar bittadan jun ko'ylak to'qib berishimni xohlasanglar, ishga kirishinglar, ipim tugab qolyapti. Ular jun qaychi olishib yayloqqa jo'nashibdi. Hashpash deguncha qo'ylarni yungi tog' bo'lib uyilibdi. Tezroq qilinglar. Hali junni yuvish, quritish, savash, yigirish kerak edi. Bo'la qolinglar. Hozir trikatani ip tugaydi. Xuddi shu payt aka-ukalar uch kalava oppoq jun ipni ko'tarib kirib kelishibdi. Endi bolalar, kanob o'rgani boringlar. Tepamda qaqqayib tursanglar, menga xalaqit berasizlar. Bolalar yana ishga kirishibdi. Voy bolada teshik yo'q. Kiyimlarda dog' ham yo'q. Ko'ylak ishtonlar ham butun. Trikatiga ip kerak. Menga hech qanaqa ish qolmadi-ya. Trikati oyi o'rgimchak illani supurgi bilan olib tashlashga chog'lanibdi-yu, lekin hech qo'li bormabdi. Axir chevar qiz Trikatani shu o'rgimchaklar yuborgan edi-da. Tag'in achchiqlari chiqmasin. Trikati oyi, qani, manavini qo'lingizga oling-chi. To'qish oson. Qarang, o'z-o'zidan to'qiyveradi. Voy rost. Zunda paypoq tayyor bo'ldi-ya. U Trikatining ovozi kelmayotgandan hayron bo'pti. Qarasa qiz g'oyib bo'pti. Shiftdagi o'rgimchaklar Trikati oyiga qarab kulib turishganmish. Uni bo'lsa, o'rgimchaklarni tomosha qilishga vaqti yo'q edi. Bolalar katta bo'lib qolishdi. Ularga ketma-ket paypoq va jun ko'ylaklar to'qib turishim kerak. Siz ham to'qishni bilasizmi, qizam aka? Tikishni ham, yamashni ham bilasizmi? Qo'g'irchoqqa ko'ylakcha?
Albatta, buni birgalikda bajarsak qiziqarli bo'ladi. Bizga ip bilan igna kerak. Hamma kerakli narsalarni katta shkafdagi qutichadan topasizlar. Agarchi tikishni bilganimda o'zimga hindular kiyimini tikib olardim. Men sehrgarlar qalpog'ini, men qutichani topdim. Baragimizni ham kashta tikib bezardik. Avval ko'ylak tikish kerak. Keyin kiyimlarni yirtig'ini yamash kerak. Qani, nimalar bor ekan? Bu juda ajoyib-ku. Angishona, qaychi, tugmalar. Mana kombinzon to'qasi. Bas, hammasini ayqash uyqash qorasizlar. Siz ishlab turib, erta aytib bera olasizmi? Ha, yaxshi. Charlotte va qovoq xola. Charlotte degan bir qiz bor ekan. U bir gal juda bema'nilik qilib qo'yibdi. Bu qilmishi uchun uni qattiq jazolashibdi. Bo'ldi, boshqa kalta kiyishni xohlamayman. Undan ko'ra qovoqxolaning oldiga ketaman. Ko'ramizki nima bo'lar ekan. Ketdim. Qovoqxola g'orda yashar ekan. Uni sho'rtumshuq mushugi va shallaq qarg'asi bor ekan. Xola doim bir nimalarni qaynatib, qozonga ham har balolarni tashlab turar ekan. Turibning tomiri, qurbaqaning so'lagi, bir siqim ugra, o'rgimchi uyasi, ozgina shakar va qattakkina tuz. Bu bilan badqovoq odamni ham kayfini chaq qilishi mumkin. Qovoq xola xursand bo'lib mushugiga tupuribdi. Mushugi bo'lsa joni chiqibdi. Ha, tasqara, nimaga kelding? Pishirib qo'yibdimi bu yerda senga? Men qovoq xola oyimdan arazlab keldim. U menga tanbih berib, nuqul jazolagani jazolagan. Yordam bering. Tushunarli. Qani o'tir. Menda buni ajoyib davosi bor. Qovoq xola kattakon sabzini artib, uni mashinada qiymalabdi. Yana bir siqim qichitqi o't talqoni, mo'jizakor kukun dori. Sirkani uzat tasqara. Agar yesen bodringni, men cho'qiyman burningni. Qovoq xola qozonga bir banka qora eti moyi sopdi. Hidi muncha yomon. Ushla tasqara. Oying buni yalab ko'rsa, apoq-chapoq bo'lib ketasizlar. 13 soqqa-yu bir aqiq to'la. Qimmat-ku? Qimmat dema, bu juda ham ajoyib dori. Hali o'zing ko'rasan. Obaki dondonga o'xshar ekan-a? Ha, bu chindan ham cho'pga qadalgan obaki dondon. Muncha ovsara bu bolalar. Qani tuyog'ingni shiqillat. Hali yana boshqa dorilar tayyorlashim kerak. Qizcha yo'lda bir otni uchratibdi. Voy, bu Jiminiku. U otni silay boshlabdi. Ot esa bexosdan obaki dondonni yalabdi. Ana xolos. Shu payt birdan otning ikki qulog'i o'rtasidan uzundan uzun shox o'sib chiqibdi. Xayr, Jimini. Ishqilib, obaki dondonning ta'siri uzoqqa cho'zilmasin-da. U muyulishga yetibdi. Voy, kastaniyat. Bolalaring muncha shirin. Charlotte mushukni silayotganda turgan gapki mushukchalar obaki dondondan yalay boshlashibdi va bir zumda qanot chiqarishib, gurr etib osmonga uchishibdi. Qayoqqa bolalarim? Tezroq yala, ularga yetib olasan. U darhaqiqat osmonga uchibdi-yu, lekin ko'tarilishi ancha qiyin bo'pti. Bu obaki dondonning xosiyati g'alati ekan. Qiziq. Suvga solsam nima qilar ekan? Nilufar gullar birdan pufakchalarga aylanib osmonga uchibdilar. Qurbaqaning badanda pushtirang xol-xol dog'lar paydo bo'lib, eshakka o'xshab hangray boshlabdi. Bunaqa bo'lishini bilmovdim. Endi uyga bora qolay. Charlotte obaki dondonni suvdan olib qarasa, quruq cho'pni o'zi qopdi xolos. Ajab bo'pti. Bo'lmasa, oyim uchun bu juda og'ir jazo bo'lardi. Bechora oyimni badani pat bilan qoplanib uchib ketishi, yo eshak bo'lib hayrashi, yo bo'lmasa boshidan kattakon shox o'sib chiqishi mumkin edi. Muncha xayollab qolding, Charlotte? Kasal bo'lib qolmadingmi? Charlotte hijolatda qopdi. U haliyam cho'pni tashlamagan edi. Mana cho'p cho'zilib,
uzayıp, juda alomat gulga aylanibdi. Set voy, muncha chiroyli. Uni katta chinni guldonga solib qo'yaman. Shu kundan boshlab ular apaq-chapa bo'lib ketishibdi. Hamma gapdan xabardor qovoq xola esa miyig'ida kulib qo'yibdi. Xola xola bilan uchrashdim. U oq ko'ngil ekan. Bizga biror yaxshilik qilardi. Qanaqa yaxshilik? Kiyim tikish o'rgatadigan dor tayyorlab berardi. Kiyim tikish unaqa qiyin emas, qarab turinglar. Qani, ko'rsatib qoling, qiz amaki. Pascal Muro, Jean Cubo, Greg Bay. Qunduz amaki. Qani edi meni Muroyiqqa kelsam edi. Qayoqqa? U bizlar tashlab ketmoqchi. Bir o'zi sayohat qilmoqchi. Noma'lum yurtlarni ochmoqchi. Uzoq o'lkalar noma'lumdek tuyuladi. O'shalar haqida ertaga aytib bering. Bu voqea mana bu yerda bo'lgan. Uch og'a ina. Qadimda bir sulton bo'lib, uning uch o'g'li bor ekan. To'ng'ich o'g'li Ali, o'rtanchasi Hasan, kenjasi Husayn ekan. Bu shahzodalar o'z amakivachchalari Nuruzar ismli malika bilan birga o'sib, ulg'ayishibdi. Bunday latofatli, malohatli qiz dunyoda yo'q ekan. Mana qizni bo'yi yetib qopti. Shunda sulton uchala shahzodaning malikaga oshiq shaydo bo'lib qolishganini payqabdi. O'g'illarim, men uchovingizda ham bir xil holatni ko'ryapman. Binobarin biringizni afzal bilib, Nuruzarga uylantira olmayman. Sizlar turli mamlakatlarga borib, menga g'aroyib narsalar topib kelinglar. Qay biringiz eng noyob mo'jiza olib kelsangiz, malikani o'shanga beraman. Uch og'a ini otalarini so'ziga quloq solib savdogarlarga o'xshab kiyinibdilar va zotdor arg'imoqlarga minib birgalikda shahardan chiqibdilar. Endi shu yerda ajrashamiz. Rob borasa bir yildan keyin yana shu yerda uchrashaylik. Har kim o'z tanlagan yo'lidan jo'nab ketibdi. Shahzoda Ali bir oy dalayu dash, tog'i toshlarni kezib, Jamnagar saltanatiga yetib boribdi va karvon saroyga joylashibdi. Ertasi kuni u bozor kezibdi. Asl chinni dishlarga kep qoling. Eron shoyisi, Xitoy kimxobi. Bozordagi serzinat matolardan va qimmatbaho buyumlardan shahzodaning ko'zi qamashib ketibdi. Xush kelibsiz mehmon. Muzdek sharbat xohlaysizmi? Qanday ajoyib mamlakat. Odamlari xushfe'l ekan. Uchar gilamcha, kimga uchar gilamcha? Bahosi 30 ming oltin dinor. Menga tushuntirib berchi. Gilamchang kichkinagina-yu, nega buncha qimmat? Ajablanmang mehmon. Bu uchar gilamcha. Unga o'tirgan odam bir zumda ko'ngli tusagan yerga borib qoladi. Endi gapimga tushundingizmi? Otam aytgan eng g'aroyib mo'jiza shu bo'lish kerak. Agar gaping rost bo'lsa, senga 40 ming oltin dinor berishga ham tayyorman. Marhamat, o'tiringda karvonsaroyga borishni ixtiyor qiling. Shahzoda shunday qildi va bir lahzada o'zini karvonsaroyning hovlisida ko'ribdi. Qanday yetib kelganlarga hayron bo'pti. Qoyilman. Mana senga 40 ming oltin dinor. U sizga yaxshilik keltiradi. Shahzoda Ali bu uchar gilam tufayli malikaga uylanishni umid qildi. Endi gapni shahzoda Hasandan eshiting. U bir karvonga hamroh bo'lib Eronning Sheroz shahriga yetibdi. Uni eng qimmatli buyumlar sotiladigan yerga boshlab borishibdi. Fil suyagidan yasalgan durbin 30 ming oltin dinor. Olganlar darmonda, olmaganlar armonda. Esing joyidami? Shu matoh uchun shuncha katta pul berish kerakmi? Hojam, bu sehrli durbin. Agar unga qarab, nimani ko'rishni xohlasangiz, shu zahotiyoq o'shani ko'rasiz. Qani berchi? Gapingning rostligini o'zim sinab ko'rmoqchiman. Shunda shahzoda o'z suyukli mahbubasini ko'rishni istabdi va uni qadrdon qasr bog'ida ko'ribdi. Aytganingcha bor ekan. Men bu durbin uchun savdogar so'ragan narxni beraman. Uni kamida 40 ming dinorga sotish buyurilgan. Men savdolashmayman. Endi gapni shahzoda Husayndan eshiting. U yo'l yurib, yo'l yursa ham mo'l yurib Samarqand shahriga yetibdi. Bozorda u bir yetti oltindek tovlanuvchi qip-qizil olma ko'tarib turganini ko'ribdi. Olmang nech pul? 30 ming oltin dinor. Azbaroyi xudo, bu sehrli bo'lish kerak. To'g'ri aytdingiz.
Bu olma o'lim to'shagida yotgan odamni bir zumda tuzatib yuboradi. Agar shu gap rost bo'lsa, olmangni bahosi yo'q. Shu yerda ko'zi ko'r bir shol odam o'tirgan ekan. Yigit olmani uni burniga yaqin oboribdi. Mana haqingni ol. Yigit qalbi shirin orzularga to'lib o'z vatani sari yo'l opti. Akalari uni kutib turgan ekan. Og'a inilar o'zlari xarid qilgan ajoyib buyumlar haqida maqtanib gapirishibdi. Lekin ular qay biri keltirgan narsa mo'jizalar mo'jizasi ekanligini hal qila olmabdilar. Xo'sh, Malika Nuruzarga kim uylanar ekan dersiz? Bu endi boshqa ertak. Malika uchun men ham xohlardim. G'aroyib sovg'a qilishnimi? Unda men Malika bo'laman. Demak, ertagini sizlarga yoqibdi. Qani edi bizlarni ham otlarimiz bo'lsa? Savarga jo'naga bo'lardik. Sizlarga tuyalar kerak bo'lardi. Yuklarimizni ortishgami? Tuyalar turna qator tizilib yurishadi-a? Qunduz aka, sahroda yurish xavflimi? Albatta, vahshiy hayvonlar, yo'ltosar qaroqchilar. Suv tugasa yomon-a? Odamlar suv bor joylarni yaxshi bilishadi. Bu yerga yetib olishadi. Savdogarlar shunaqa joylarda uchrashib, mol ayirib boshlashadi. Ertagimizdagi shahzodalar ham shunday joyda uchrashibdi. Uchar gilam. Sultonni Ali, Hasan va Husayn degan 3 o'g'li bo'lib, uchovlari ham o'z amakivachchalari Malika Nuruzarni sevib qolishibdi. Sulton o'g'illariga qay biringiz eng nodir, eng bebaho mo'jizakor narsa topib kelsangiz, o'sha Malikaga uylanadi deb va'da qildi. Mana shahzodalar uzoq safardan keyin yana uchrashibdi. Akalar, biz ko'rgan kechirganlarimiz haqida bafurja suhbatlashishimiz mumkin. Avvalo o'zimiz olib kelgan mo'jizali narsalar haqida gaplashaylik. 3ta nodir narsani qiyoslab, qay biri afzalligini va kimga baxt kulib boqqanini aniqlashimiz mumkin. Men Jamnagar mamlakatda bo'lib, u yerdan mana shu gilamchani olib keldim. Garchi u oddiy bir gilamchiga o'xshasa ham, aynan mana shu gilamcha tufayli amakivachchamiz Nurizarga uylanish niyatim bor. Bu uchar gilamcha meni bu yerga Hindistondan bir zumda olib kelib qo'ydi. Dar haqiqat bu uchar gilam g'aroyib ekan. Lekin dunyoda boshqa mo'jizalar ham bor. Masalan, mana bu fil suyagidan yasalgan durbin. Undan qaragan odam qanchalik olisda bo'lsa ham, ko'ngli xohlagan narsani shu zahoti ko'radi. Shahzoda ani tekshirib ko'rmoqchi bo'pti. Ey noyob durbin, sen menga qimmatli amakivachcham Malika Nurizarni ko'rsat. Ani uni ko'rib rangi o'chib ketibdi. Inilarim, Malika Nurizar bizga nasib etmaydiganga o'xshaydi. U o'lim to'shagida yotibdi. Tepasida ayollar parvona. Hademay uni joni uzilsa kerak. Og'alarim, kuyinmanglar. Agar shoshilsak, Malika omon qoladi. Mana bu olmaga qarang. U o'lim to'shagida yotgan odamga hayot ato etadi. Bo'lmasa dam g'animat. Darhol gilamchiga o'tiraylik. Malika huzurida bo'lishni xohlayman. Uch aka-uka shahar va qishloqlar ustidan, baland-baland tog'lardan, azim daryolar tepasidan qanday uchib o'tganlarini payqamay, Malikaning oromgohida paydo bo'ldilar. Malika sog'ayibdi. Keyin o'g'illari o'zlari topgan mo'jizakor buyumlarni otalari sultonga ko'rsatdilar. Har qaysi o'g'il o'z buyumidan umid qilardi. Sulton o'g'illarining gapini diqqat bilan tinglab debdi. O'g'illarim, men ichingizda birontangizni afzal ko'rishga ojizman. Bu noyob buyumlaringiz bir xil qiymatga ega. Uchovi ham Nuruzarni davolashda birdek xizmat ko'rsatdi. Agar shu 3ta mo'jizakor buyumdan birontasi bo'lmaganda hozir biz Malikaga aza tutib o'tirgan bo'lardik. Shu bois men birontangizni kuyovlikka tanlay olmayman. Sulton shunday debdi. Lekin bir yo'lini topish kerak edi. Ey o'g'illarim, men ilojini topdim. Har biringiz kamon bilan o'q oling, o'qqa nomingiz yozilgan bo'lsin. Kimni o'q uzoqroqqa uchib borsa, o'sha Malika Nuruzarga uylanadi. Uch og'a ini birgalikda shahardan chiqishibdi. Birinchi bo'lib to'ng'ich o'g'il Ali o'qizibdi.
O'q juda uzoqqa uchib ketibdi. Keyin o'rtanchi o'g'il Hasan kamondan o'q otibdi. Uning o'qi yanada uzoqroqqa borib tushibdi. Kenji o'g'il Husayn otgan o'qning qayoqqa uchib ketganini hech kim ko'rmadi. U havoda g'uv etdi-yu, ko'zdan g'oyib bo'pti. Mana o'g'illarim, masala hal bo'ldi. Husayn, sen yutding ham, yutmading ham, chunki sen otgan o'q topilmadi. Shunga ko'ra Malikaga Hasan uylanadi. Shu zahoti to'y taraddudini ko'ra boshlashibdi. To'ng'ich o'g'lim Ali, men seni mamlakatimiz toji taxti vorisi deb e'lon qilaman. Saltanatda zo'r shodiyona boshlanib ketibdi. Mening ardoqli o'g'lim Husayn, seni oldingda poyoni yo'q dunyo turibdi. Unda turli xil mamlakatlar ko'p. Ularning birida bizning Nurizardan ham dilbarroq malika bo'lish kerak. Sen mana bu durbinni olda, o'sha malikani ko'rmoqchi ekanligingni ayt. Keyin mana uchar gilamga o'tirib, o'sha go'zal qiz huzuriga bor. Alloh senga yor bo'lsin. Oy borib omon qayt. Bu yog'iga endi shahzoda Husaynni ajoyib va g'aroyib sarguzashtlari boshlanadi. Ular haqida boshqa safar, boshqa ertakda aytgan ma'qul. Bizga yam aytib berasizmi? Go'zal malikani izlab, Husayn yo'lga chiqibdi. Ha. Bu ertak menga juda ham yoqdi. Kelinglar, xazina qidiramiz. Zo'r bo'ladi. Qingiz amakka, xazina topish uchun nima qilishimiz kerak? Oson yo'lini ayting. Oson yo'l bilan yaxshi xazina topib bo'lmaydi. Hechqisi yo'q. Bizga sovg'a tayyorlasangiz bo'ldi. Shuning uchun har biringiz uchtadan har xil yong'oq topib kelishingiz kerak. Yaxshiyam, hozir kuz. Har xil yong'oqlar vij. Qora qayin yong'og'ini topish qiyinroq. Yaxshisi bizga ertaga aytib bering. Eshitinglar bo'lmasa. Bir xat voqeasi. Ko'ppay bilan mushuk o'z kravatida yotganicha qish haqida gaplashishardi. Meni hech so'rnimdan turgim kelmayapti. Qishni yaxshi ko'raman-u, faqat qor panjalarim orasiga kirib muzlatib qo'ygan yomonda. Qorda yurganimda panjalarim lolo yongandek bo'ladi. Hayronman, nega tutun chiqmasgina. Bunaqa sovuqda issiq to'shakda huzur qilib yotganga nima yetsin? Menda taklif bor. Kel, kun bo'yi o'rnimizda yotgancha o'ynaylik. Yo'q, bo'lmaydi. Birinchidan biz kasal emasmiz. Ha, bu gaping ham to'g'ri. İkincidan biz jajji qizaloq dugonalarimizdan juda chiroyli xat olgandik. Ha, ularga hali ham javob xat yozganimiz yo'q. Bo'ltir, ularga xat yozamiz. Tog'imlar bizni tarbiyasiz deb o'ylashmasin. To'g'ri. Qizlar bizni odobli ekan deb aytishadi. Chiroyli so'zlar topamiz. Men aytib turaman, sen yozasan. Meni xatim qo'polroq. Yozuv xunuk bolalarga o'qituvchisi hatto mushiga ham sendan chiroyliroq yozadi deb tanbeh berishar ekan. Hop, seni. Xating shuncha chiroylimi? Maktabda o'qimagan bo'lsam ham yiri-yiri bosma harflar bilan yozishni bilaman. Ko'ngling to'q bo'lsin, chiroyli xat bo'ladi. Chiroyli bo'lmasa ham bolalar bizni kechirishadi. Nega desang, ular ming urinib ko'rsa ham bizday vovlay-miyovlay olishmaydi. Gaping to'g'ri. Bolalar ko'pincha miyovlashmoqchi bo'lishadi-yu, baribir bizga o'xshatisha olmaydi. Miyovlash nozik ish. Agar miyovlashing yomon chiqsa, nima demoqchi bo'lganini tushunib bo'lmaydi. Men ham bolalarni vov deganini eshitsam xafa bo'lib ketaman. Maromida vovlash oson emas. Avvalo ko'ksingda xuddi do'mbira chalingandek dirillash hosil bo'ladi. Keyin vovlash xuddi qamchi urgandek shart totilib chiqadi. Agar maktabda miyovlashni o'rgatadigan bo'lsa, muallimlarni o'zi ham rosa qiynalishardi. Mana sen bir miyovlab ko'rchi. Garro o'ynamay planlaysan. Mana eshit. Miyov. Miyov. Voy, shu miyovlashmi? O'zing ham vovlab ko'rchi. Mau, mau, mau. İyi mi yollayapsan ku? Vovullash unaqa bo'lmaydi. Ha bo'pti, keyin yaxshisi xat yozaylik. Mushuk stolga o'tiribdi va ko'ppakning yordamida o'zlarining kichkina qizaloq dugonalariga xat yozibdi. Endi pochtaga boramiz. Ular palto, sharf, qo'lqosh, mo'ynali etik kiyishibdi. Pishloq, hidishda ham ochvordi, biram yegim kelyapti. Pishloqni xatni tashlab kelganimizdan keyin yeysan. Ular pochtaga yo'l olishibdi. Hamma yoq oppoq. Paga-paga laylak qor yog'ardi. Ko'ppay bilan mushuk chaqchaqlashib borishibdi. Ular pochtaga yetishganida ko'ppak konvertni yelimini yalatdi.
Keyin ular panjalari bilan konvertni yopishtirishibdi da, urib-urib xatni qutiga tashashibdi. Qor juda qalin yog'ibdi. Bunaqada poyezdlar ham kechiksa kerak. Ular xatimizni bahorgacha olishsa yaxshi bo'lardi. Ular uyga qaytishayotganda ham qor paga-paga yog'averibdi. Yo'l ham ko'rmay qopti. Qor ularning tomini, hatto murkonlarni ham ko'mib yuborgan edi. İyi uyumuz korunmuyordu. Onu kandayı topamız. Kortaki de kogan kokşuydu. Endini maklamız. Kayakka boramız. Kayırdan boş bana topamız. Sizle sençi. Hiç narsa korunma yaptı. Yekin limanıdır iskel yaptı. Boya yemakçı bugan pışlağını hidi burnumge kiri yaptı. Doğru, hidlap hidlap pişloq bor yer bizni uyimiz. Ko'pak hidlap hidlap pişloq iskelayotgan yerni topdi va shosha-pisha qorni kavlay boshladi. Oldin murkon, keyin tom, undan keyin uyni devori va nihoyat eshik ko'rinibdi. O'zimga balli, biz uydamiz. Uy bor ekan, demak unda pishloq ham bor. Pishloqqa tegma deb senga bekorga aytmovdim. Ko'rding, u bizni qutqardi. Keyin ular birgalikda pishloqni baham ko'rishibdi. Hatto shuchilarning ishi og'ir ekan. Xazina topsam oson emas. Qiziq, u qanaqa xazina ekan? Bu qunduz amaki ixtiro qilgan xazina. Uni yong'oqlarga almashtirib olamiz. Hali ko'rasizlar. Biz uchalamiz, har xil yong'oqlardan terib kelamiz. Shu yerda uchrashamiz. Bo'ptimi? Uchrashguncha xayr. Meyman yong'og'iga. Men o'rmon yong'og'iga. Men qoraqayin yong'og'iga. Mana uchta yemay yong'og'i. Mana uchta o'rmon yong'og'i. Barakalla yashaylar. Mana uchta qoraqayin yong'og'i. Qayerdan topding? Ikki oy burun to'kilib bo'lgan edi-ku. Olmaxonni inidan qidirib-qidirib topib oldim. Qunduz amaki mana yig'ib keldik. Xazina qidiruvchilar to'plandi. Sog'ir ko'rsatib qoling. Avvalo sizlarga bir ertak aytib beraman. Qisqaroq bo'lsin, xo'pmi? Xo'p, eshitinglar. May oqshomi. Loran bilan Perif kuchli va dovyurak bolalar bo'lib, hech nimadan qo'rqishmasdi. Faqatgina qorong'ulikdan sal-pal cho'chishardi xolos. Rostdan ham qorong'ulikdan qo'rqasizlarmi? Yaxshisi biz o'zimizni qo'rqitib varamiz. Bo'pti. Oyilari oq qog'oz bilan qaychi olib bolalar uchun ikkita sher niqobini yasatdi. Juda qo'rqinchli niqob bo'ldi. Qani, ko'zguga qaraylachi. Seni g'ajib tashlayman. Seni yamlama yutaman. Niqobni yirtib yubormaylar. Qorong'i tushganda taqasizlar. Kun botganda Loran bilan Perif deraza oldiga kelishibdi. Asta-sekin qorong'u tusha boshladi. Oq gullar yanada oqaribroq ko'rinibdi. Boyqush tun boshlangandan daray beribdi. Mana bolalar, endi butunlay qorong'u tushdi. Qani olg'a? Tun shunaqa zimziyo ekanki, sherlar avvaliga hech nimani ko'rishmabdi. Keyin ko'zlari qorong'ulikka ko'nika boshlabdi. Qara Perif, qorong'ulik chekinyapti. Uzini ham oyoqdan quvib yuboramiz. Ular eng qorong'i yerlarni axtara boshlashibdi. Sen buta orqasiga o'ta olasanmi? Ha, senchi daraxt tagiga bora olarmiding? Ha, devor tagigacha. Stol tagiga ham kirib uraman. Endi irillamasak ham bo'ladi. Qorong'ulik ancha ketib qoldi. Qara Osmonda yulduzlar charaqlayapti. Avvaliga tun sukunatini allaqayerda oqayotgan suvni jildirashi buzibdi. Qora chirqga go'yo xirgoyi qilayotgandek oqti chirillay boshladi. Keyin uni qo'shig'i baralla yangrabdi. Ikkita chigirtka, uchta, ana to'rtta. Endi minglab chigirtkalar uzoq yaqinda jo'r bo'lishib chirillabdilar. Suv bo'yida qurbaqa qurillabdi. Unga boshqalari qo'shilishibdi. Yurib, yur qurbaqalarni ko'ramiz. Bilasanmi, ular lunjlarini dam shirishib, dam kuchaytirishadi. Shunda qurillash hosil bo'ladi. Sekin. Qurbaqalar ham, chigirtkalar ham jim bo'lishdi. Osmon xira-shira yorishibdi. Oy chiqibdi. Eshit. Bulbul sayrayapti. Bulbul ming xil ohangda goh hazin, goh shox-shox xonish qilardi. Boshqa bulbul uzoqda turib unga jo'r bo'lardi. Keyin juda nafis musiqa yangray boshladi. Uni qayerdan kelayotganini aniqlash qiyin bo'pti.
Yur, asta sekin qidiramiz. Niqobni yechaman, xalaqit beryapti. Menam. Devor orasidan chiqyapti. Devordagi kanakdan qurvoqalar chiqib, nozik ovoz bilan qurillay boshlashibdi. Yerif, chelagini opki. Barg bilan chelakka haydab kirtamiz. Uyimizga boramiz. Dada! Oyi! Qurbaqalarimiz bor. Ularni uyga olib kirmoqchimiz. Nachalganda sayrashadi. Qurbaqa? Yo'q, ularni tashqaridan deraza tagiga qo'yinglar. Kechasi qurilishini eshitib yotasizlar. Niqoblaringiz qani? Niqoblarmi? Endi ularni keragi yo'q. Biz qorong'ulikdan qo'rqmaymiz. Eshityapsanmi qurbaqalarimizni? Qurbaqalarimizni sayrashini eshityapsanmi deyapman. Javob ber. Kichik sher uxlab qolgan edi. Mana ikkinchi sher ham bir esnab o'rniga yotibdi va tun musiqasiga quloq solganicha uyquga ketibdi. Kechasi qanday chiroyli. Yulduzlarni tomosha qilamiz. Xazina qani, Qunduzam aka? Ha-ya. Mana sizlarga xazina. Zo'r, ko'zi qarir. Qayerdan topdingiz? İkitasını ormondan, ikitasını bog'dan. Sizlar ham yong'oq qidirganda topib kelarsiz deb o'ylovdim. O'zingiz berib qo'yasiz-ku. Kechqurun ko'zi qorin yerkanmizda. Kech bo'lib qoldi, ovqat tayyorlash kerak. Ketdi oshxonaga. Unda hammamiz boramiz. Qorong'i tushishini kutib o'tiramizmi? Nima qilib turibsan? Qorong'i tushishni eshitmoqchiman. Ana uçtu. Samaki. Bir dakika çıkıyor aracımız uçtu. Yanıyor kutarıyor. Ya şeyler, bensiz yapılapsılar. Eğer şamal dursa. Yerde uzunum. Varıya bilen bir gün. Aslanca uçardık. Oralı kurardık. Yakşı yerde kalıyorlar. Ay nima endi, Qunduz amaka? Yerga qaytib tushamaymizmi? May bo'lish mumkin. Barrakni bog'lab qo'yinglar. Men sizlarga ertaga aytib beraman. Eshitdingiz? Men tashab ketdilar-yu. Bo'z biya va tovuq. Bir qari biya bor ekan. U kulrang tusda bo'lgani uchun hamma uni bo'z biya deyishar ekan. U baquvvat, ishchan, tengi yo'q zahmatkash ot ekan. Lekin afsuski, u tepag'on va tishlang'ich ekan. Juda ham jahli yomon. Oldiga faqat men kela olaman. Jerom amaki uni 10 yildan beri boqib, ishlatib kelar ekan. Boshqa biror odam yaqinlashku deb bo'lsa, bo'z biya quloqlarini chimirib, tepishga yotishlashga shaylanar ekan. Yonidan itmi, mushrimi, sigirmi, yo hatto ot o'tgan bo'lsa ham, bo'z biya tepina boshlar ekan. Agar birorta chumchuq oxiriga qo'ngudek bo'lsa, uni tishlab olmoqchi bo'lar ekan. Biron falokat yuz bermasligi uchun bo'z biyani alohida oxirga bog'layman. Mishu hech qachon bo'z otni oldiga yaqin bora ko'rma. Mishu har kuni ertalab nonushtadan keyin iti Pipo bilan tog'asini hovlisida o'ynar ekan. Uni hamma narsa qiziqtirar ekan. Qafasdagi quyonlar ham. Suvda cho'milayotgan o'rdaklar ham. Jo'jalarni ergashtirib yurgan tovuqlar ham. Bir necha kundan beri qora ko'zli oq tovuq oppog'ayni kuzatib hayron bo'lyapman. Ertalab tovuqxonaning tuyniga ochilishi bilan oppog'ay boshqalar qatori don yegani bormas ekan. Tovuqlardan ajralib, otxona tomon yo'l olar ekan va u yerda uzoq qop ketar ekan. Bo'z biyani oldi nima qilarkin, a? Mishu tovuqni orqasidan orqama-orqa otxonaga kiribdi. Otxona ichi qorong'i bo'lganidan avvaliga hech narsa ko'rinmabdi. Keyin u biyaning oyog'i ostida g'imillayotgan oq narsani ko'ribdi. Oppog'ayku, voy bechora, endi adoyi tomon bo'ldi. Ammo bo'z biya qimir etmay turaveribdi. U tovuqqa ko'z qirini tashab go'yo tortinma, yeyaver deyotgandek bo'pti. Iya. Oppog'ay oxirga sakrab chiqdi.
Endi oppog'oy sulugi ko'mila olib, uni orqa o'ngiga qaramay bemalol cho'qulay boshlabdi. Bo'zbiyaning achchig'i chiqib, tovuqni g'ajib tashlar deysiz. Qayoqda? Biya tovuqni qiliqlarini mehr bilan kuzatyapti-ya. Nihoyat tovuqni qorni to'yibdi. Va oxir yonda tashlab qo'yilgan bir quchoq pichanni titib, ustiga o'tiribdi. O'ziga aro berib, jim qopdi. Toba. U pichan ustida uxlamoqchiga o'xshaydi. Shunaqaga o'xshaydi-yu, lekin tovuq birdan qaqag'lay boshlabdi. Bo'zbiya boshini o'g'irib, tovuqqa do'stona nigoh tashlabdi. Buni Jerom tog'imga aytish kerak. Oppog'oy bo'lsa, o'rnidan turib oldin bir oyog'ini, keyin ikkinchi oyog'ini uzatib kirishibdi va pichan ustida chiroyli oppoq tuxum qoldirib, pastga sakrab tushibdi. Shunda bo'zbiya bo'ynini cho'zib, issiqqina tuxumni avaylab tishlab olib, uni jag'i bilan g'archa chaqirdi. Qanday mazza! Keyin u tilini chiqarib, oxirli chetiga oqqan tuxumni sarig'ini yalabdi. Oppog'oy esa qaqaqlaganicha ohista otxonadan chiqib ketibdi. Jerom tog'a, oq tovuq bo'zbiyani oyog'i tagida don terib yedi, keyin pichan ustiga o'tirib oldi. Sho'rlik oppog'oy, kuni bitibdi-da. Kechamda u bo'zbiyani donini yeb, o'rniga tuxum tug'ib berdi. Hech ko'zim yetmayapti. Nahotki bo'zbiya bitta tuxum deb bo'yda yuvosh o'qigan bo'lsa. Obba katta kichik mo'g'on birlari. Yo'q, ular qalin do'st bo'lib olishgan. Qari biyani birdan yuvosh bo'lib qolishini qarang-a. Sahiyam. Varragimizdan xabar olyapsanmi? Ha, bemalol uchyapti. Bir marta men samolyot uchganini ko'rganman. Ular qomila tortishgandi. Demak, u planer ekan. Shunaqasi yomon bo'ladimi? Ha, planer shamolga qarshi uchib ko'tariladi. Ancha murakkab ish ekan. Yo'q, juda oddiy. Arqon uchishga yordam beradi. O'shunaqa yasay olamizmi? Haqiqiysi nima? Qani edi. Planerni boshqarish murakkab ish, shamol ag'darib yuboradi. Ammo parashyutni unutmaslik kerak. Qushlarni ham. Ha, ehtiyotkor ekansizlar. Menga bari ma'qulroq. Qo'rqoq. U siz uchamiz. Sizlar shimi yo'q xot haqida eshitganmisizlar? Lekin eshaylar shim kimaydi-ku? Bo'lmasa eshitinglar. Qanaqa yasak menga yoqadi? Shim kiygan xotik. Bir xotik onasi bilan yaylovda o'tlab yurgan ekan. Bir payt yo'ldan tegirmonchi eshak aravada o'tib qopti. Hey Samson, oyog'ingdagi nima? Samson oldingi oyoqlariga qizil hoshiyali shim kiygan edi. Bu shim nega kiyding? Pashsha chaqmasligi uchun. Tegirmonchi, men eshaklarga g'amxo'rman degandek boshini irg'ib qo'yibdi. Obbo Samsoni, omadi bor ekan. Mening xotigim ham shim kiysa bo'lardi. Oyoqlarini pashsha chaqmasdi. Yur xo'jayinni oldiga. Ertasi kuni eshakka sut tortib, shaharga olib borishmoqchi bo'lganida u qochib ketibdi. O'tinchini eshagi Martin ham, tevarak atrofdagi boshqa eshaklar ham shunday qilishibdi. Ular xotikka shim berishmagani uchun isyon ko'tarishibdi. Hatto Samson ham tegirmonchini shundoq ko'z oldida 3 qop unni yerga ag'darib yuboribdi. Shunda hamma fermerlar kengashga to'planishibdi. Chunki sog'ilgan sut achib qolayotgan edi-da. Qaymoq va sariyog' achib qolyapti. O'zimiz hech nima qila olmaymiz. Yaxshisi sudyaga murojaat qilaylik. Shundan keyin ular bir to'da eshaklarni haydab shaharga yo'l olishibdi. Sudya egniga rido, boshiga kattakon parik kiyib, duxoba kursida o'tirardi. Muhtaram sudya janoblari, bizga shim kerak. Nima? Mening xotigimga shim kerak. Qonunlar majmuasida bu narsa ko'zda tutilmagan. Hujjatlarni o'rganib chiqish uchun bir hafta muhlat kerak. Eshaklar shaharda tentirab yuraveribdi. Ular xiyobonlardagi gullarni yeb, polizlarni payxon qilishibdi.
Hamma yon axlat bosib ketdi. Aytishlaricha bobo tarqalganmush. Nihoyat ular qirol huzuriga borishibdi. U oqsuvsar mo'ynasidan rizo, boshiga oltin toj kiyib taxtda o'tirgan ekan. Alo hazratlari, bizga shim kerak. Nima? Mening xotigimga shim kerak. Nima shim? Ularni daf qilinglar. Eshaklarga qarshi otliq askarlar jalb qilinibdi. Lekin otlar jang qilishni xohlamay askarlarni yerga uroqtirib o'z birodarlari eshaklar tomoniga o'tishibdi. Shunda odamlar uzlatda kun kechirayotgan bir donishmandni eslab qolishibdi. U juda dono va oq ko'ngil qariya. Qushlar, oqular va olmaxonlar bilan hatto o'tkir tishli vahshiy hayvonlar, bo'rilar bilan ham tillasharmish. Hamma keksa donishmanddan maslahat so'ragani boribdi. Donishmand sukut saqlaganicha ularni tinglabdi. Avliyo ota, o'g'limga shim kiygizishmayapti. Qariya bu kichkinagina alomat hudga qarab jilmayib qo'yibdi. Talabi to'g'ri. Nima? Eshakka shim? Ha? Hudini shim kiygiz kelgan ekan, buni nimasi yomon? Xo'sh aytinglarchi, shu xotikcha pashtadan saqlanish uchun shim kiysa sizga biror ziyoni kegadimi? Hamma o'ylanib qopti. Rosta, buni nimasi yomon? Odat bo'lmaganimi? Nega endi xotinni bolaligi qiyinchilikda o'tish kerak? Donishmand odamlarga muloyim chehra bilan boqibdi. Ba'zida eng arzimas narsa turmushni yaxshilanishiga sabab bo'lishi mumkin. Shundan keyin odamlar uy-uylariga qaytishibdi. Kotkini oyog'iga shim kiydirishibdi. Ba'zilar oftob urmasin deb uning boshiga shlapa ham qo'ndirib qo'yishibdi. Eshaklar yana shaharga sut tashiy boshlashibdi. Shahar ko'chalari axlatdan tozalanibdi va otliq askarlar saf-saf bo'lib qirol ko'rigidan o'tishibdi. Qaranglar, varragimiz juda ham balandga ko'tarilibdi. Ko'rinmayapti ham. Qanobam tugab qolyapti. Ehtiyot bo'l, qo'yib yuborsang uzoqqa uchib ketadi, keyin topa olmaymiz. Unda nima qilamiz? Qo'g'irchog'im bilan erta uyg'onibdi-ki. Ana qunda zamaki. Ye uyg'ondinglarmi? Qaranglar, nima terib keldim. Voy, quliqnay. Qushlar yemasdan terib oldim. Bolalar, turinglar. Nonushta tayyor, bu yoqqa qaranglar. Qas o'xlatma. Voy, bu. O'tiringlar, bir ertak aytib beraman. Yaxshi. Balli toshbaqa. Dubtu bu toshbaqa. Uni uyi polizi bartartib. Yomg'ir yog'magan kuni ko'katlarni ikki marta sug'araman. Viz-viz bu quyon. Uni uyida ham, polizda ham hech tartib yo'q. Qornim ochsa dalamga yuguraman. Yo'lda hamma narsani bosib ketadi ya. Viz-viz dop-dopni hech holi joniga qo'ymas ekan. Polizimga kerak ko'rmata kasaltang. Kechiring, dop-dop xonim. Men o'z dalamga borish uchun qisqa yo'lni tanlovdim. Senga o'yini uzr yugurish bo'lsa. Agar men xohlasam, o'sha sabzi ekkan dalangga sendan oldin yetib boraman. Mendan oldin ha? Kulgimni qistatmang, doktor xonim. Ha, kulgi qistadimi? Ha, yaxshi. Ertalab shu yerdan poygani boshlaymiz. Kun botguncha ko'ramiz, kim birinchi bo'lib dalangga yetib borarkan. Obbo, doktor xonim, jahazir kech ekansiz ha? Shu payt baliq ovdan qaytayotgan qunduz, tulki va borsuq kepti. Yangilikni eshitinglar. Ertagi sabzi poliziga dub-dub xonim mendan oldin yetib bormoqchi. Buni uchun unga uzun yog'och oyoq kerak. To'g'ri, men uncha tez yura olmayman, lekin vaqtimni bekor o'tkazmayman. Ko'ramiz. Baribir yutqazasan. Dub-dub yuvinib yotib uxlabdi. Ertalab o'rindan turib, savatchiga bir bo'lak non, bir kesim pishloq va karambargi sopdi. Hala poygaga tayyorman. U juda barvaqt yo'lga tushibdi. Viz-viz esa hali o'z uyasida uxlab yotardi. Mana tashqarida kun yorishib, quyosh quyonni quloqlarini qizdira boshlabdi. Bugun kula-kula ichagi muziladigan bo'ldi. Doktor kun bo'yi oftobni tig'da boraversin. U dalaning marzasiga yaqinlashganda, men viz yetib undan o'zib ketaman. Qani qaraylikchi, u qayerda?
qayerga yetdi ekan? Biz g'izillagancha ulfatlari oldiga boribdi. Dop-dop o'rmondan o'tdi. Bir hafta keyin chiqsang ham birinchi bo'lib borasan. U zo'rg'a sizralib ketyapti. Biz qotib-qotib kulibdi. U dalalardan chopib o'tibdi. Voy, qo'ziqorin, kerib olib tushlik qilaman. U yo'lda xolavachchalarni uchratib, ular bilan bekinmachoq o'ynabdi. Olmaxonlar uni tushlikka taklif qilishibdi. Ay, endi biroz uxlasam ham bo'ladi. U barra ot ustiga yotib uyquga ketibdi. Dop-dop bo'lsa, ancha yo'l bosib qo'yibdi. U bir narsa to'xtab tushlik qildi. Keyin yana yo'lga tushib ketaveribdi. Sichqon bilan shilliq qurt poygani kuzata boshlabdi. Qani, bo'sh kelma, dop-dop, marra yaqin. Tulki, qumtuz, bo'rsoq devor oldida quyonni kutardilar. Ular sekin kelayotgan dop-dopni mazah qilib kulishibdi. Quyon biron buta tagida bo'lsa kerak. Ko'rasizlar, u oxirgi daqiqada bir sakrab tashbaqadan oldin to'siqqa qo'l tekkizadi. Sen ularga parvo qilma, yuraver. Biz esa hali juda uzoqda edi. U uyqudan ko'zini ochib qarasa, quyosh botay-botay deb turganmish. U oyog'ini qo'lga olganicha o'tloqlar va o'rmonlardan g'izillagancha yugurib o'ta boshlabdi. Ana quyon. U baribir yetolmabdi. Mana men birinchi keldim. Endi tulkiyam, qunduzam, bursig'am uyalib qolishibdi. Balli toshbaqa, ofarin! Shu kundan boshlab quyon toshbaqaga iltifot ko'rsata boshlabdi. Ular bozorga borsa, quyon savatni ko'tarib, toshbaqadek sekin-sekin yurishga odatlanibdi. Qunduzam aka, bog'imizda toshbaqa asrasa bo'ladimi? Ularni bu yerda kech ko'rmadim. Biz u bilan bemalol sayr qilgan bo'lardik. Bu yer toshbaqalarga yoqardi, lekin polizlarni atrofini o'rashga to'g'ri keladi-da. Ye, nega? Ko'katlarni yerdi-da. Oralimizga olib kelsak, tulki, sher, ayiq. Bunaqada butun orolni hayvonot bog'iga aylantirasizlar-ku. Ne ayiq var? Ya, o'xshading-da. Qunduz amaki, ayiqlarga o'xshaymi? Yungigim sog'u? Tishlari katta. Tirnoqlari o'tkir. Ayiq xavfli hayvon. Voy, qo'rqaman. Men o'qigandim, ular ko'p uxlarkan. Qish bo'yi. Lekin hozir qish emas. Demak, ular uyg'onishgan. Ular faqat o'rmonda yashaydi. Gaping to'g'ri. Mana bitta ertak eshitdinglar. Ora, ayiq haqida ertak. Ayiqlar va bug'ular. O'rmonda qarg'a qag'illab debdi. Ertaga qish boshlanadi. Qadimay qor yog'adi. Eshitdingmi? Qor yog'ar ekan. Qishlash uchun boshpana topish kerak. Ha, tinchroq joy izlaymiz. Suvsar ko'z ostiga olib qo'ygan bir g'or bor edi. Menda bir g'or bor. Baliq qalishaman, massa qilib qishlaysizlar. Qishlash joyi uchun bitta baliq tutsam arziydi. Ayiq polvon daryoga borib baliq tutib ketdi. Mana sizga g'or, ko'rib turibsiz, juda yaxshi. Voy, kengina ekan. Devorlari ham yaxshi. Yurtdagimizga o't yig'ib kelamiz. Lekin ular g'orga qaytib kelib qarashsa, u yerga bug'ular oilasi bemalol joylashib opti. Ayiq polvonning g'azabi qaynab ketibdi. Sizlarga bu yerda nima bor? Nega kirdinglar? Bu yerni suvsardan baliqqa almashib oldik. Lekin biz ham unga baliq bergandik. Tushundim. Suvsar bizni aldabdi-da. Har holda biz sizdan oldin keluvdik. Iloj qancha? Unda biz ketamiz. Yetishmasin. Men bu g'ucha bilan o'ynashni xohlayman. Yig'lama, polvonchim. G'or katta. Hammamizga joy yetadi. Bizlar sizga o'xshab qishda uxlaymiz. Bu boshpana bizga eng sovuq kunlardagina kerak bo'ladi.
Var keng. Sizler ham şu yerde qolinglar. Faqat shoqul solmasanglar bo'lgani. Uyquga xalaqit berganlarni yoqtirmayman. Bizlar tuyoq uchida yuramiz. Shunday qilib bug'i oilasi g'or og'ziga, ayiq oilasi esa g'orni ichkarisiga joylashibdi. Qishki uyquga ketishdan oldin to'yib ovqatlanib olish kerak. Ona ayiq stolni noz-ne'matlarga to'ldirib tashabdi. Qizil baliq, olma yu yong'oqlar. Juda ham uyqum kelyapti. Ayiq bola bilan bug'i bolasi quvlashmashoq o'ynashibdi. Ona ayiq joy to'shabdi. Ayiq polvon yotibdi-yu qotibdi. Qani, o'rningga yot. Bola quloq solmabdi, lekin oyisini jahli chiqqanini ko'rib, yotibdi-yu uxlab qoldi. Uni uyg'otish mumkin emasligini bug'i bolasi bilardi. U bir o'zi zerka boshlabdi. Shu payt haqiqiy qish kiribdi. Agar yonimda ayiq bola bo'lganda birga o'ynardik. Yoningda o'rtog'ing bo'lsa qormazak-ku. Bug'i bolasi shamollab qopti. Onasi bezovta bo'lib unga qayin po'stlog'i va namatak mevasidan olib kelibdi. Lekin bola oyisini ko'ngli uchun ularni zo'rma-zo'raki yebdi. Uzundan uzoq qish shu tarzda o'tibdi. Mana nihoyat bug'i bolasi tuzalibdi. U g'ordan chiqibdi. Qarasa hamma narsa o'zgargan. Ko'kda quyosh charaqlagan, hamma yoqda ko'katlar, gullar ochilgan. Buni qaraya, bug'i boy, ancha katta bo'lib qopsan-mi? Endi dadangga yana ham ko'proq o'xshaysan. Rostami? Yangilikni eshitdingmi? Bugundan bahor boshlandi. Bahor? Demak, ayiqchani uyg'otsam bo'lar ekanda. Ayiqcha bir g'oldirab, bir kirishib, nihoyat ko'zini ochibdi. Ochibdi-yu hayron bo'lib qopdi. Voy, juda olomatsan. Katta bo'lib ketibsan. Yana to'xing ham chiqibdi. Yaqin bo'lib qopsan. Ozib, hamma oyog'im burishib ketibdi. To'polon qilmanglar. Boringlar, tashqariga chiqib o'ynanglar. Endi yangi kurtaklarni yesak bo'ladi. Ikkovlari ajralmas do'st bo'lib olishibdi. Ular ertadan kechgacha shataloq otib o'ynashar ekan. Yana qish kelsa, bu ikki oilaning yotadigan joyi bor. Suv sarni baliq yegisi kelsa, o'zi tutib yeyaversin. Yaxshi yaki, qo'g'irchog'im qishda uxlaydigan ayiqcha emas ekan. Qo'g'irchoqsiz, baqlarding. Biz bilan o'ynardi. Roziman, nima o'ynaymiz? Kelinglar, mehmon o'ynaymiz. Sizga aytamli, Qunduz amaki, biz sizni rohat kursingizga olib kelamiz. Mana hozir.